Agrar tumanida navbatdagi tadbirkorlar uchrashuvi o'tyapti. 5-iyun sanasi, 2025 yil. Bu uchrashuvni o'tkazishimizdan maqsad sizlarga Agrobankda bor kredit nimalarini, haqlarini sizlarga yetkazish. Foizlarini, keyin muddatini, o'sha narsalarni yetkazish bo'yicha sizlarga bilishman. Uchrashuv o'tkaziladi. Bugungi navbatdagi o'tyapti. Xo'p, bizda kredit liniyalar asosan hozirgi kunda mahalla bo'yicha biznesga birinchi qadamimiz bor. 5 million 17 milliongacha 4 yilga kafillik asosida beriladi. Bu asosan kredit mazmuni o'sha mahallada aholi tomorqasidan unumli foydalanishi va o'sha qo'shimcha chorvachilik bo'ladi, parrandachilik, asalarichilik, baliqchilik va hokazo boshqa hunarmandchilik yo'nalishlarini mahallaga olib kirib, uydan chiqmasdan bandligini ta'minlab, shu xonadon daromadini ko'paytirish bo'ladi. Bu 17 milliongacha maksimal summasi. Keyingi biz kattaroq summamiz bor. 50 milliongacha mahalla loyihamiz. Buni asosiy nimasi garov, ya'ni kafillik bo'ladi, kimsasiz kafilligi. Kafil bo'lgandan keyin muddati 5 yil, maksimal summasi 50 million so'mgacha kredit yoziladi, 3 yil ta'mindan chiqarib, plastik kartochkaga tashlab beriladi. Bunda ham asosiy kreditni maqsadi to'g'ri mikroqarz, lekin bu kredit maqsadi asosan xonadonga Sayxonobod tajribasi bo'yicha paket olib kirish. Bu paketni o'zlaringiz bilasizlar, kamida uchtadan ortiq bo'lishi kerak. Bitta xonadonda, misol uchun, tovuqchilik, parrandachilik, chorvachilik, keyin yoniga, misol uchun, tomorqani, issiqxonani yoki uzumali ishni tortib shunaqa qilib turib daromad ko'paytirish bo'ladi. Bu jismoniy shaxslarga bo'ladi. Endi yuridik shaxslarimizga bor, 312, 21% ayollarga, ayollarga firmani rahbari yoki fermer xo'jaligi yoki yoki rahbar ayol kishi bo'lsa, muddati foiz stavkasi 2% tushadi, 9% bo'ladi. 100 milliongacha garovsiz bo'ladi bu. 7 yilga beriladi. Garovsiz? Garovsiz 7 yilga beriladi. 100 milliondan 300 million so'mgacha bu. 300 million so'mgacha, 100 milliondan tepasiga 110 million bo'ladi, 150 million bo'ladi. Garov taqdim etilishi kerak. Noturar joy. Shu 100 million so'mgacha garov talab qilinmaydi. Buni ham mazmuni naqd pul ko'rinishda berilmaydi. Siz aylanma mablag' to'ldirish olsangiz, 18 oy, 1,5 yilga beriladi. Yo'q, uskuna sotib olmoqchi bo'lsangiz, non pishirish uchun pechka sotib olmoqchi bo'lsangiz, 3 7 yilga beriladi, uskuna sotib olish uchun beriladi. Siz mahsul ishlab chiqaryapsizda, uni aylantirishni bitta yo'l narsani mahsul ishlab chiqargan uchun muddat uzoq uskuna sotib olganingiz uchun. Shu yo'nalishlarimizda bor.